At-tajiri soduq. Mana shu iborani payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam ishlatganlar. At-tajiri soduq yoki boshqa bir hadisda at-tajiru soduqul amin, ya'ni rostgo'y, omonatdor savdogar. Bilasizmi, bunga qancha maqom, darajot va'da qilindi? Imom Daylamiy rivoyat qilgan hadisda Anas roziyallohu anhudan aytiladi, payg'ambarimiz alayhissalom shunday deb marhamat qildilar: At-tajiru saduqu tahta zilli arshi yawmal qiyamati. Rostgo'y savdogar qiyomat qoyim bo'lganda arshning soyasidan joy olarkan. Qiyomat qoyim bo'lganda, azizlar, bir tangachalik soyaga muhtoj bo'lib ketamiz. Quyosh ikki nayza kelib turgan bir holatda qani endi ozgina bir soya bo'lsayu, rohat topsa. Mana shunday paytda Ollohning arshini soyasidan boshqa soya bo'lmas ekan. Ollohning arshini soyasidan joy olish imkoniyatini rostgo'y savdogarga va'da qilindi. Yana bir hadisda, Imom Termiziydan rivoyat qilingan sahih hadisda Rasulimiz alayhissalotu vassalam at-tajiru saduqul amin, omonatdor, rostgo'y savdogar qiyomatda nabiylar, shuhadolar va siddiqlar bilan birga bo'ladi deb aytdilar. Aziz savdogar akalarimiz, ukalarimiz, birodarlarimiz, qiyomatda Allohning arshini soyasidan joy olishni xohlaysizmi? Qiyomatda siddiqlar, anbiyolar, shahidlar bilan birga bo'lishni xohlaysizmi? Alloh sizga bu imkoniyatni beribdi, sizga ilhom beribdi, imkoniyat yaratib savdogar qilibdi. Agar siz o'sha aytgan attajiri saduqul amin sifatidagi savdogar bo'lsangiz, mana shu imkoniyatni bu dunyoda o'zida topib olasiz. Arshning soyasidan joy olish, siddiqlar va anbiyolar va shuhadolar bilan birga bo'lish imkoniyati rostgo'y, omonatdor savdogarda bo'ladi. Rostgo'y, omonatdor savdogar kim? U eng birinchi rostgo'y bo'ladi, yolg'on gapirmaydi. Hech narsada yolg'on gapirmaydi. Na savdosida, na boshqasida. Chunki payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam boshqa bir hadislarda aytadilarki, as-sidq yahdi ilal bir val bir yahdi ilal janna deydilar. Rostgo'ylik insonlarni birga, yaxshilikka yetaklaydi, bir esa jannatga yetaklaydi deb aytadilar. Val kizb, yolg'onchilik esa yahdi ilal fujur, fujurga yetaklaydi. Fujur.